Sizu bizdaqa bolasi bo'lib turib, o'zini ustuvosini o'zi qilgan bo'lsa. Yaxshiyam pensiyasi bor ekan deyman, qarang. Bechora pensiyasiga yeydi, pensiyasiga kiyadi, pensiyasiga o'lib ketadi. Shuni so'rovmi degin, hali yo yig'lab farzand so'rayotganda, quruq qo'lini ko'tarib duo qilayotganda shunaqa bolani so'rovdimikin, a? Nima deb o'ylaysiz? Yana pataxachi kelsa, pataxachini yelkasiga boshimizni qo'yib, otam nima ko'rdi, otam nima ko'rdi? Ha, ko'rsatsak ko'radimi? Ha? Ko'rsatsak ko'radimi? Ko'rsatmasak nimani ko'radi? Iynasini ko'radi. Ukaga tashlab chiqib ketgan bo'lsak, ota onani ham tashlab, haftada bir marotaba qora salafaga to'rtta nonni ko'tarib, yo'lni o'rtasida kelsak, hozir bir xabar olaylik deb.